Ҳама ассалому алайкум, бо шумо Маъмурҷон Суванов аз канали Маъмур Азия. Имрӯз якшанбе 10 январ қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ вилояти Хатлон. Молбозори Гаравтиам мегӯянд, лави дарё пеши мост. Дар ин видео бисёртар буқҳои майда, буқҳои ёш, наи қариби яксола, буқҳое ки як сола майдан, ҳавоёро бисёртар съёмка кардем мувофиқи талаби тамошобинон. Видеоро то охирша тамошо кунед, маъқул боша лайк. Агар шумо дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписаться кунед. Рафтем. Мана бачаи ёш, як солаву 2 моҳа, 8000 гуфтеста, бо савдо мешавад. Бозор 7000 савдо када, рост боша агар. Муқарра пародаш нормальники. Мана буқаи 2 сола, пародаш нағз, миёнаш дароз, барои бонӣ соз буда. 11000 бо савдо мешавад. Бозор ай 9000 то 95 нарх кардам. Мана бачаи ёш, қариби 2 сола, 2 сола шудагӣ нест соли. 9000 гуфтеста, савдо мешавад. Бозор 7,5 нарх када. 7,5 када? Бозор 7,5 нарх када мана. Устухона ғавз, пародаш нағз, бача камтар фарбе. Шикамуш калон, барои весгирӣ созад. Мана буқаи 2 сола. 9000 дединgiz a? 9000 бо савдо мешавад. Бозор nechi qildi? 7600. Бозор 7600 бозор нарх када мана. Буқаи 2 сола. Барои бастан. Мана буқача ёш. Як сола нагузаштаги примерно 6500 бо савдо мешавад. Бозор 5500 нарх када мана. Мана буқача ёш, примерно як сола буқа. 7500 бо савдо мешавад. 62 кадам бозор? Бозор 62 нарх када. Иш чанд пул ака? 7,5 ишам бо савдо мешавад. Чанд солаи? Чанд сола? Қариби 2 сола. Бозор чанд кадира? То 6000 нарх када бозор иниша. Мана буқачаи калони хароб барои бастан. Боқишга yaxshi, tayyor bo'lib turibdi. Барои бастан мана буқаи хароб. Ай 2 сола гузаштаги будай. 8000 бо савдо мешавад. Бозор nechi qildi конкретно? Bozor 6-7 qildi. Bozor 6000, 7000 oxir oldi 7 gacha qilgan, shundaymi? Pesh-pesh ay 6000 to 7000 bozor narx qildi. Mana buqacha yosh, примерно 1,5 sola. 1,5 sola. Миёнаш дароз, пародаш нағз. 7000, 7000 бо савдо мешавад. Бозор 60 чанд кард? 61. Бозор 61 нарх кардам. Мана буқаи калон барои бастан ина харобтар. 9500 гуфтеста, савдо мешавад. Бозор 83 нарх кардам. 83, 82 нарх кардам. Ай 2 сола гузаштаги буқа барои бастан. Мана буқаи қариби 2 сола, ҷои пулгириш 75, бозор 74 нарх куда, 100 сомонда байнда 74 савдо кидаста бозор. Мана буқа барои бастан, буқаи калон хароб, шикамаш калон, барои весгирӣ созад. Мана буқачаҳои ёш, буқачаҳои 1,5 сола, 6000 бо савдо мешавад. Мана Ayqafosh. 11 nechi qilyapti? 11150. 1150. 11 150 har dusha bozor narxi kedishdi. Buqacha. Mana buqacha yosh, примерно 1 sola asan. Қариби 1 сола, 1 сола шудаги набуда. 5000 бо савдо мешава. Бозор 42 нарх када мана. Буқачаҳо пурсидаги будем, мана буқачаҳо. Мана иш, буқачаи сафедак шуча. Чанд солаи? 1 сола шудаги нест, а? 1 сола шудаги нест. 8 моҳ, 9 моҳ буқача примерно. 4.5 ҳазор савдо мешава. Бозор чанд кад? 4. Номаш Мишка. Номаш Мишка буда. Бозор 4000 савдо кидай, мана додагиш нест. Мана буқачаи ёш, ёш буқачаи зардак, 1 сола. 58 qilyapti? Evet bacha, 10 qilyapti. 48? Ha. 48 нахози савдо кида истодаст, 48. 4800 mana hozir savdo qilyapti, shuni bergani yo'q hali. Dabay 5 so'm bunda. Moli garoti. 5-kanalda. Ma bigina ma. Mana buqacha yosh, qaribi 1 sola, 1 sola shidagi neст. 4.5 ҳазор савдо мешава. Бозор 42 нарх кида. 4200 бозор нарх кида. Mana yosh buqacha so'raganlarga mana. 4.5 deyapti, 4200 bozor narx qilyapti. Mana 1 yoshga yetgani yo'q hali. Mana buqacha yosh, примерно buqacha 1.5 sola ду buqa. 6.5 ҳазори бо савдо мешава. Бозор чанд када намедонам. Чанд ян ё? Ҳам боша 5.5, 54 то 56 нарх кадага, айбай зиёд не. Mana buqacha yosh ду buqa, якумаш примерно 1.5 сола buqa. 6.5 ҳазор бо савдо мешава. Бозор 59 ҳар душа 59 нарх када. Най дим buqa. Ҳар душа примерно 1.5 сола. 6.5 kutishsa, uni 6.5 dan deyapti, bozor 59 dan narx qilgan ikkalasini ham. Qancha bu aka? 55 ming. 5500, ha, 5500 savdo meshava. Necha yashar bu? 2 oydan keyin 1 yoshga to'ladi. 10 moy buqacha, 10 oylik ho'kizcha. Bozor necha qildi buni? 47. 4700 bozor narxi. 4700 bozor narxidan. Buqacha pursidagi bilan mana buqacha. Mana buqacha yosh, 1.5 sola. 6000 deyapsizlar, shundaymi? 6000. Ha. 6000 kutsa savdo meshava, bozor 5.5 narxidan mana. Buqacha yoshi xaroba baroi bastan. Mana ho'kizi. Qayerda moli bu? Eshbekda moli, o'zimizni Eshbekda moli mana. Mana buqacha yosh shved paroda. 1 sola. 6.5 ҳазор бо савдо мешава. Бозор 54 када. Бозор 54 нарх када. Buqacha parodаш zo'r bular. Qayxida чанд pul aka? Ҳамун нарх ишама? Ишам 6.5, ҳамун нарх. Ишам пародаш зӯр будан ки. Ҳар 54 55 kelsin. Ҳар душа 54 55 нарх кидаста. Buqacha, buqacha budan ки. Mana buqachаи 10 моҳ. 6.5 ҳазор бо савдо мешава. Бозор 54 55 нарх кидаста. Buqachаи 10 моҳ, 10 oylik ho'kizcha, bozor 54 55 narx qilyapti, 6.5 ming deb turibdi mana. Yosh ho'kizcha so'ragan. Mana 1.5 yashar ho'kizcha buqacha 1.5 sola. 6.5 ҳазор savdo meshava, bozor 54 narx qiladi. 54 qildimi bozor? 54 narx qiladi bozor. Ана буқачо ёш, қариби як сола, як сола шудагӣ нестанд. Дута буқа 5000-и савдо мешавад. Ҳардушам 5000-и, якта сия, якта зард. Бозор 42, 43 то 44 нарх кидаста. Ҳардуша 44-и, 43-и, 42-и ҳардуша нарх кидаста бозор.